bobosi Sipoh moshiniga navbatlik qilib berdi, pulni salon aranjiga qilib berganmiz. Ostini ko'rib o'tamiz. Xrom knopkalar qoldi, deraza 2019 shu matoga qilindi. Xromlar ham yonadigan qilib aranjiga qilib berildi. Xo'p. Yonadigan deflektorlar qo'yildi. O'z yaqinda qo'ygan mashinamizni mana avlodlarni qilib berdi. Tablolari bo'ldi mana. Aranjiga qilindi. Mana hop ichkalari mana xrom bo'lgan. Ichkalari mana dumaloq bo'lib, kalsol bo'lib yonadi ham o'sha mana o'zining sifatlari uni yonib turadi. Mana avtomat korobkalari, mana degan reflektorlar mana bu yerda. O'rtalari xabarinki xrom. Yani içige hem bana aranjı yapıp vergenimizdir. İyi, bana ok yonadı, işini açıp durgen de, işini yap kendi. Bana aranjı bir yonup duradı. Konuyu salon. Burlayan aranjı bir uzu. Maşinamızı kudu halısı, bana korvasılı, dayar bollu. Ben kızlar korup kursam bollu. Üzüle baka verili. Şimdi kızı bası, şu navrutlarımızı. Keseli sınıfkalar bulan sıfatlı arzon nakliye kıbıyağız. Selamun aleyküm hürmetli abone açılayın. Sıfat maşinamızı da kalırsa tayyar oldu. Bugün klin yaşlan asılık kurslarımızı. Bugün uskup navrutlu kıbıyağımızın adı kürüşlerini. Yani üçgen içi gidiyor. İçi kolu takılıyor. Bugün klin yaşlanı. 25 rol koy verildi. Şu sportta gittik. Diamond Taco Printli. Xo'p, bunga yana apparatura yig'ib berdi. Xo'p, biz usuniy til yig'ilgan hosillik ko'rsatamiz. Mana 8850 Bluetooth, shu Pioneer original, vaqtcha nomer adim aytsam qo'yib berganmiz. Gap bo'lishi mumkin emas, aytganimiz zo'r. Xo'p. Hamma narsasi zo'r ishlaydi. Bluetooth'lari bor, endi bunga oldiga shu Infinity qo'yib berdi, Harman orqaga Infinity Reference qo'yib berdi. Hosillik hozir chiqarishlarini, 500 litr qanaqa chiqarishlarini ko'rsatamiz. Eng oldin ekstratorlar qo'yib berganmiz uni. Renovant. Hosillik 500 litr chiqarishini ko'rsatamiz. Biz usulitil Infinity kolonkalarni chiqarishni ko'rdinglar, mana Pioneer mikrofon bilan. Hamma narsa rullayam, hamma narsasini shu danlilar berdi, bu yoqqa signal berganmiz. Mikrofonni hammasini chiqarib berganmiz. Shuning uchun audio qizil bo'lsa, audio apparatura kimga qulay bo'lsa, kesinglar. Zo'r qilib, arzon narxda yig'ib olamiz.
Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana o'zi bu Sparkimizni boshda kelganlarda diskalarini sizlarga ko'rsatib, tushuntiruvdi, reklama qiluvdi. Biz buni saloniga navolatli qilib berganmiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hozir hammasini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana Spark lekin salondan chiqqan diskalar ekan, vabshe gap bo'lishi mumkin emas. 18 diska bo'lsa, unaqasi bitta bo'lsa kerak. Shaharda turishlari ham vabshe yarashgan Spark kiyimlariga zo'r qilib video obzor qilib beramiz hozir. Xo'p, mana turishi. I blizhnisi zavodskoy yonadi, i danligi alohida yonadigan LED qo'yib berganmiz. Mana gabaritini teshib qo'yib berganmiz. Blizhnini ham yoqib bor. Mana blizhnisi o'zi sarv yonib turadi. I o'sha gabaritini o'rniga biz qo'yib berganmiz mana. Chaqnab qo'ydim mana mashinani turishi. I buni salonlariga yaxshi ko'p navrot qilib berdi. Xo'p. Mana orqasiga difuzorlar qo'yib berganmiz. Difuzorlari. I mana 220 kishi restyling ustani farq qo'yib berildi. Polik qo'yganlar, polikki ham o'sha 3D-si krokodilliga xos ko'rsatamiz. Oldida turishini. Polni salon xrom bo'lgan. Qurumlarimizni ham kapsulasi yonadigan qilib qilingan. Yuruchkan ichiga nali bo'lib yonadigan qilib qilingan. Mana Matrix Derv 2019 bunda akvaprint qo'yilgan salon. Xo'p, mana o'sha krokodilli 3D polikimizni mana hozir turishlari. Вообще gap yo'q, polikka ham o'zi birini tanlabdilar. Shunaqa polik qizuv bo'lsa ham bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Kadillak bo'lib qo'yilgan. Xo'p, o'rtalariga keladigan bo'lsa, mana pechka palasini ikkilar qilingan i mana abadoyini ikkil qilingan. Xo'p, i bunga zadniy monitor qo'yib berganmiz. Mali bu kamera bilan zadniy monitor uje bankigacha ko'rsatadi. Bu daraja bemalol uvering bo'lib taqib yurasizlar mashinani. Bo'yotganingizdek Kadillak rulli Spark zo'r i mana lipistok plusiga signal qo'yib berilgan. Buni ustiga mana dalni qo'yib berganmiz. O'sha LED mashinga ulab berganmiz. Ham problemalar ishlaydi. Mana o'zini qo'yilgan bunga. Buni galga qo'ymaganmiz, galga yoqtirmasa ekanlar. Shunga shunaqa navratlar kerak bo'lsa, sifatli arzon narxda qilib beramiz. Assortiment juda katta. Ishga garantiya beramiz, hamma narsa bu holda.